Bilamiz Toshkent shahrida yer topish qiyin. Yer topganingizdan keyin unga ruxsat olish kerak. Ruxsat olganingizdan keyin qo'ni qo'shnilardan rozilik olish kerak. Undan keyin arxitektorga borish kerak. Keyin uy qurasiz, proyektlarni berib. Sizga shundoq qilib tayyor yangi qurilgan uyimizni taqdim etaman. Toshkent shahri Yunusobod tumani Hasanboyda joylashgan 2-3 sotik uchastkamizda 6 xona, 4 sanuzel, 2 oshxonasi bor uyimizni taqdim etaman. E'tibor bering, juda ham chiroyli qilingan. Oyoq osti kafel, yashil maydon, yozgi oshxona uning yonida tashqaridagi sanuzelimiz joylashgan. 2 qanotli darvoza, buni avtomatik qilsa bo'ladi. Asosiy nima deydi? Eshigimizda. Xo'p, bu yerda sanuzel tashqarida. Shoshilganda kerak bo'ladi. Xo'p. Uyimizda juda ham shinam qilingan. Faqatgina mebel, texnika olib kelsangiz bo'ldi. Bu yerdan biz podvalni, ya'ni sokolni qavatimizga tushib boramiz. Uyimizda podval qismi ham juda ham chiroyli qilingan. Buni ya'ni xona o'rnidan foydalansak bo'ladi. Xol. Mana xolimizda do'stlar. Juda ham keng qilingan kirish uchun kattagina. Birinchi xona o'ng qo'ldan, ya'ni kuxni oshxonamizda joylashgan. Oshxona ham kengina gidete 12-15 kvadratlarni tashkil etadi. Patologlari 3-15, 3-20 chiqadi. Yani taxminiy o'lchovda aytayapman. To'g'rida zal. Ya'ni mehmonlar uchun ajratilgan xona. Shunaqa tayyor uy olmoqchi bo'lganlar, ekrandagi nomerga murojaat qiling, biz siz ko'nglingizdagi uylarni topib beramiz. Общий санузел. Общий санузел. Birinchi qavatdagi birinchi yotoqxonamiz. Uyimizda umuman kamchilik yo'q. Shundoq qilib mebel texnika olib kelasiz, yashaysiz. Endi pastki qavatni ko'rsataman. Undan keyin yuqori qavatda 4 xonamiz bor, uni ko'ramiz. E'tibor bering. Past qavatda to'pi pol qilingan, ustidan gilam to'shab qo'yilgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Kinoteatr uchun joyimiz va sport uchun texnika nima deydi? Mashg'ulot uchun o'tkazadigan uskunalar olib kelasiz, o'rnatasiz, sport bilan shug'ullanasiz. Uyning asosiy yuragi mana shu podvalni qismida joylashgan bu katolni xonamiz. Barcha sistemasi shu yerda o'rnatilgan. Bu yerda esa biz hovliga asosiy darvozaga chiqib ketamiz. U tomonda ham bitta xonamiz bor, kladovka. Havoni almashtirish uchun juda ham zo'r qilingan. Xonalarning nima deydi? Havosi nima qilib qolmaydi. Bu yerda mana kladovkamiz, bitta kladovka bor. Hop. Narxlarga keladigan bo'lsa, ekranda yozib qoldiraman narxlarni. Sal balandroq aytishgandi, bizni narxini sal tushirib aytamiz, Xudo xohlasa. O'shaning uchun narxini aytmadim. Bu yerda yuqori qavatga ko'tarilamiz, zinalari ham kenggina qilingan. Unaqa juda ham tikka emas. Ya'ni 50 yoshgacha kirgan odam bemalol chiqadi. Xo'p, yuqori qavatda birinchi yotoqxonamiz shu ko'rinishda abo'yla qilingan. Bu yerda ikkinchi xonamiz общий санузел. Bolalar xonasi yana bitta. Ota-onalar uchun ajratilgan xona.
Yo'q, общий. Alohida san o'zi. Общий deyman. Ispanimizdan. Do'stlar, mana uyimizni taqdim etdim. Toshkent shahri Yunusobod tumani Hasanboy barakada joylashgan 2-3 sotik yer maydoniga ega bo'lgan 6 xonali yevro uyimiz sotuvda. Hammaga rahmat. Sog'lik, salomat bo'ling.